Bugun men juda muhim masalani sodda tilda tushuntirib beraman. 9 budir ivoch sonli yangi tartib pensiya olishga umid qilib yurgan ayrim fuqarolarni haqiqatan ham pensiyasiz qoldirishi mumkinmi? Kim xavotir olishi kerak? Kim esa bemalol hujjatlarni tayyorlab yuraveradi? Bu mavzu har bir oilaga tegishli. Chunki bugun siz ishlayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin ertaga pensiya masalasi eshigingizni taqillatadi. Ota-onangiz, turmush o'rtog'ingiz, aka-ukangiz yoki farzandingizning kelajagi ham shu hujjatlar va ish stajiga bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki men bu yerda murakkab qonunlarni oddiy odam tushunadigan tilda izohlab beraman. Men eng avvalo bitta narsani aniq aytib qo'yaman. Pensiya degani faqat yoshga yetish emas. Ko'pchilik shunday o'ylaydi. Erkak 60 yoshga, ayol 75 yoshga yetdi. Demak, pensiya avtomatik tayinlanadi. Yo'q, amalda pensiya uchun yoshdan tashqari ish staji, sug'urta badallari, rasmiy ishlagan davrlar, ayrim holatlarda imtiyozli davrlar ham hisobga olinadi. Muammo ham aynan shu joyda boshlanadi. Oldin ko'p odamlar mehnat daftarchasida yozuv bo'lsa, ish staji isbotlanadi deb yurardi. Qishloqda kolxozda ishlagan, bozorda savdo qilgan, oilaviy korxonada yordam bergan, yakka tartibda ishlagan, lekin hamma vaqt ham rasmiy to'lov qilmagan odamlar juda ko'p. Ba'zilar 2 yil ishlab, faqat takkasi yili hujjatda ko'rinadi. Ba'zilar korxonada ishlagan, lekin korxona yopilib ketgan. Yana kimdir mehnat daftarchasini yo'qotgan. Mana shunday holatlarda yangi tartiblar odamni qiynaydi. Ko'kli bo'rti bermovchi sonli qonun yoki tartib atrofidagi eng katta xavotir shundan iboratki, pensiya tayinlashda rasmiy tasdiqlangan staj va badallar masalasi yanada muhim bo'lib bormoqda. Ya'ni odam og'zaki men ishlaganman desa, bu yetarli bo'lmaydi. Mahalladagilar biladi, rahbar tanirdi. Brigadir yozib qo'ygan edi degan gaplar pensiya hisobida har doim ham natija bermaydi. Davlat organlari hujjat, elektron baza, arxiv ma'lumoti, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnoma va to'langan badallarni ko'radi. Avvalgi yillarda ko'p masalalar qog'oz hujjatlar bilan yurardi. Mehnat daftarchasi asosiy dalil edi. Unda ishga kirgan sana, ishdan bo'shagan sana, lavozim va buyruq raqami bo'lsa, odam o'z stajini isbotlashga harakat qilardi. Agar mehnat daftarchasida xato bo'lsa, korxonadan ma'lumotnoma olinardi. Korxona yo'q bo'lsa, arxivga murojaat qilinardi. Ayrim hollarda sud orqali staj tasdiqlatilar edi. Hozir esa tizim asta-sekin elektronlashmoqda. Bu yaxshi tomoni bilan ham bor. Agar siz rasmiy ishlagan bo'lsangiz, ish beruvchi soliqlarni va ijtimoiy to'lovlarni to'g'ri topshirgan bo'lsa, sizning stajingiz elektron bazada ko'rinadi. Hujjat izlab eski papkalarni titkilash kamroq bo'ladi. Lekin yomon tomoni shuki, kim norasmiy ishlagan bo'lsa, kimning ish beruvchisi to'lovlarni yashirgan bo'lsa, kim o'z vaqtida hujjatlarni tekshirtirmagan bo'lsa, ana shular muammoga duch keladi. Masalan, bir kishi 1938 yildan 2012 yilgacha ustaxonada ishlagan, har kuni ishga borgan, oila boqqan, kasbini qilgan, lekin ustaxona uni rasmiy ishga olmagan, oylikni qo'lga bergan. Mehnat daftarchasida yozuv yo'q, soliq to'lovi yo'q, ish haqi qayd etilmagan. Endi u pensiyaga chiqqanda men 20 yil ishlaganman desa ham tizimda bu ko'rinmaydi. Natijada uning pensiya huquqi kamayadi yoki umuman yoshga doir pensiya uchun yetarli staj chiqmasligi mumkin. Yana bir misol. Ayol kishi 15 yil maktabda farrosh bo'lib ishlagan, keyin 10 yil uyda bola parvarishi bilan bo'lgan. Maktabdagi ishlar rasmiy, buyruqlar bor, ish haqi to'langan. Bola parvarishi davrining ham qonunda belgilangan qismi hisobga olinishi mumkin. Bunday odam hujjatlarni to'g'ri yig'sa, odatda xavotir kamroq bo'ladi. Lekin agar maktabdagi mehnat daftarchasida familiya noto'g'ri yozilgan bo'lsa, nikohdan keyingi familiya o'zgargan bo'lsa, arxiv ma'lumotida sana chalkash bo'lsa, pensiya tayinlash kechikishi mumkin. Demak, muammo faqat ishlamaganlarda emas, hujjatda xato borlarda ham chiqadi. Men birinchi navbatda norasmiy ishlagan fuqarolar xavotir olishi kerak deb hisoblayman. Bozorda savdo qilgan, qurilishda kunbay ishlagan, xizmat ko'rsatish sohasida og'zaki kelishuv bilan yurgan, oilaviy biznesda o'zimizniki deb hujjatsiz ishlagan odamlar o'z stajini tekshirtirishi shart. Chunki pensiya tizimi mehribon qo'shni gapiga emas. Tasdiqlangan hujjatga qaraydi. Ikkinchi guruh ish beruvchisi badal to'lamagan yoki ish haqini yashirgan odamlar. Siz korxonada ishlagan bo'lishingiz mumkin, hatto mehnat daftarchangizda yozuv ham bordir.
Lekin ish beruvchi siz uchun tegishli to'lovlarni to'liq qilmagan bo'lsa, pensiya hisobida kutilmagan savollar tug'iladi. Masalan, odam 2010 yildan 2020 yilgacha firmada ishlagan. Lekin firmada rasmiy oyligiga eng kam miqdorda ko'rsatilgan, qolgan pul konvertda berilgan. Bu odam pensiya yoshiga yetganda men oyga 3 million olardim desa ham, bozorda 1 million ko'rsatilgan bo'lsa, pensiya hisobida 1 millionga yaqin daromad inobatga olinadi. Bu esa pensiya miqdorini pasaytiradi. Uchinchi guruh mehnat daftarchasi yo'qolgan yoki unda xatolar bor odamlar. Familiya bir joyda Karimova, boshqa joyda Karimovna kabi yozilgan bo'lsa, tug'ilgan sana pasport bilan mos kelmasa ishga kirish yoki bo'shash buyrug'i raqami noto'g'ri bo'lsa, pensiya jamg'armasi qo'shimcha hujjat so'rashi mumkin. Bu esa vaqt, asob va ba'zan sud xarajatiga olib keladi. 4-guruh chet elda ishlaganlar. Ko'pchilik Rossiya, Qozog'iston, Turkiya yoki Koreyada yillar davomida ishlagan, lekin u yerda rasmiy shartnoma bo'lmagan. Patent yoki sug'urta to'lovlari to'g'ri yuritilmagan bo'lsa, bu davr O'zbekistonda pensiya stajiga avtomatik qo'shilib ketmaydi. Ayrim davlatlar bilan kelishuvlar bor. Ayrim davrlar tasdiqlanishi mumkin. Lekin buning uchun hujjat kerak. Mehnat shartnomasi, ish haqi ma'lumoti, sug'urta to'lovi, rasmiy tarjima va tasdiq. 5-guruh yakka tartibdagi tadbirkorlar va o'zi band qilganlar. Agar siz ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, lekin majburiy yoki ixtiyoriy to'lovlarni vaqtida qilmagan bo'lsangiz, men tadbirkor edim degan gapning o'zi yetmaydi. Pensiya uchun tadbirkorlik davri faqat qonunda belgilangan tartibda to'lovlar bo'lganda kuchli dalilga aylanadi. Agar siz butun faoliyatingiz davomida rasmiy ishlagan bo'lsangiz, ish beruvchingiz sizni buyruq bilan ishga olgan, mehnat shartnomasi tuzgan, soliq va ijtimoiy to'lovlar to'langan, mehnat daftarchangiz yoki elektron mehnat tarixingiz to'g'ri bo'lsa, xavotir kamroq. Lekin men bunday odamlarga ham umuman tekshirmang demayman. Chunki amaliyotda eng tartibli odamning hujjatida ham bitta sana, bitta harf yoki bitta buyruq raqami muammo chiqarishi mumkin. Davlat tashkilotlarida ishlaganlar odatda yaxshiroq holatda bo'ladi. Maktab, shifoxona, hokimlik, bank, davlat korxonasi kabi joylarda arxiv saqlanish ehtimoli yuqori. Lekin 1990-yillar va 2000-yillar boshidagi hujjatlar ba'zan tartibsiz bo'lgan. Shuning uchun davlat ishida ishlagan odam ham arxiv ma'lumotini oldindan tekshirib qo'ysa, yutqazma haydi. Birinchi o'lat. Bahrom aka 6 yoshga kirdi. U 1905 yildan 1995 yilgacha zavodda ishlagan. 1996 yildan 2015 yilgacha bozorda savdo qilgan. 2016 yildan 2024 yilgacha qo'riqchi bo'lib rasmiy ishlagan. Zavoddagi 10 yil arxivda tasdiqlansa, qo'riqchilikdagi 8 yil elektron bazada ko'rinsa, jami 15 yil chiqadi. Lekin bozordagi 19 yil hujjatsiz bo'lsa, hisobga kirmasligi mumkin. Agar yoshga doir pensiya uchun talab etiladigan minimal staj yetarli bo'lmasa, Bahrom aka pensiya emas, boshqa turdagi nafaqa masalasiga tushib qolishi mumkin. Farq katta. Pensiya mehnat staji va daromadga bog'liq, nafaqa esa odatda kamroq bo'ladi. Ikkinchi holat, Gulnora opa 25 yoshga yaqinlashdi. U Inekil tikuv fabrikasida ishlagan, keyin 3 farzand ko'rgan. Undan keyin 15 yil bog'chada tarbiyachi yordamchisi bo'lgan. Uning umumiy rasmiy davri yaxshi. Lekin tikuv fabrikasi yopilgan, mehnat daftarchasida muhr xira, familiyasi nikohdan oldin boshqacha bo'lgan. Bu yerda Gulnora opa pensiyasi qoladi degani emas. Lekin oldindan arxivga murojaat qilib, tikuv fabrikasidagi ish davri bo'yicha ma'lumotnoma olishi, nikoh guvohnomasi bilan familiya o'zgarishini isbotlashi, bog'chadagi ish haqi ma'lumotlarini tayyorlashi kerak. Uchinchi holat, Dilorom opa 20 yil uy bekasi bo'lgan, rasmiy ish staji juda kam. U men uyda bolalarni tarbiyaladim, bu ham mehnat deydi. Insoniy tomondan bu gap to'g'ri. Lekin pensiya qonunchiligida hamma uy mehnati to'liq staj sifatida kiritilavermaydi. Bola parvarishi bilan bog'liq ayrim davrlar qonunda belgilangan chegarada hisobga olinishi mumkin, lekin bu ham hujjat bilan tasdiqlanadi. Tug'ilganlik guvohnomalari, bola parvarishi ta'tili bo'yicha buyruqlar, ish joyidagi ma'lumotlar kerak bo'ladi. Agar ayol umuman rasmiy ishlamagan bo'lsa, faqat uy bekaligi asosida to'liq pensiya tayinlanadi deb o'ylash xato. 4-holat. Jamshid 11 yil Rossiyada qurilishda ishlagan, pul topgan, uy qurgan, farzand o'qitgan, lekin ish beruvchisi bilan rasmiy shartnomasi bo'lmagan. Endi u pensiya yoshiga yaqinlashganda o'sha yillarni stajga qo'shmoqchi.
Agar unda rasmiy mehnat shartnomasi, sug'urta to'lovi, ish haqi ma'lumoti bo'lmasa, bu davrni isbotlash juda qiyin. Shuning uchun chet elda ishlayotganlar hozirdan hujjat yig'ish kerak. Keyin ko'ramiz degan yondashuv pensiya vaqtida juda qimmatga tushadi. Pensiya masalasida istisnolar bor. Ayrim toifadagi odamlar imtiyozli shartlarda pensiyaga chiqishi mumkin. Zararli yoki og'ir mehnat sharoitida ishlaganlar, ayrim kasb egalari, nogironligi bor shaxslar, boquvchisini yo'qotgan oilalar, harbiy xizmat bilan bog'liq holatlar, ko'p bolali ayollar va boshqa qonunda ko'rsatilgan guruhlar. Lekin bu yerda ham muhim jihat bor. Imtiyoz borligi avtomatik degan emas. Imtiyoz hujjat bilan isbotlanadi. Masalan, odam men zararli sexda ishlaganman deydi. Lekin lavozimnomi, sex sharoiti, ish joyi ro'yxati, attestatsiya hujjatlari, buyruqlar va arxiv ma'lumotlar bo'lmasa, bu imtiyozni olish qiyinlashadi. Yoki ayol men ko'p bolali onaman deydi. Bu holatda farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, ularni tarbiyalaganini tasdiqlovchi hujjatlar, ayrim shartlar talab qilinishi mumkin. Demak, istisno bor, lekin har bir istisno alohida isbot talab qiladi dedi. Yana bir nozik masala staj bilan ish haqi o'rtasidagi farq. Ba'zi odamlar menda staj yetarli bo'lsa bo'ldi deb o'ylaydi. Yo'q. Pensiya miqdoriga da daromad ham ta'sir qiladi. Siz 30 yil ishlagan bo'lishingiz mumkin. Lekin rasmiy oyligingiz doim juda past ko'rsatilgan bo'lsa, pensiya ham kutilgandan past chiqadi. Aksincha, kimdir 25 yil rasmiy, yaxshi oylik bilan ishlagan bo'lsa, uning pensiyasi yuqoriroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun faqat staj emas, rasmiy daromad ham muhim. Eng katta tuzoq hali vaqt bor deyish. Men amaliyotda ko'p ko'rganman. Odam pensiyaga 2 oy qolganda hujjat yig'ishni boshlaydi. Keyin ma'lum bo'ladiki, 1994 yilda korxona tugatilgan, arxiv boshqa tumanga o'tkazilgan, mehnat daftarchasida muhr o'qilmaydi, ish haqi ma'lumoti topilmaydi. Odam esa men ertaga pensiya olaman deb o'tirgan bo'ladi. Bu holatda jarayon oylar, ba'zan yillar cho'zilishi mumkin. Ikkinchi tuzoq norasmiy daromadga rozi bo'lish. Hozir ko'p ish beruvchi rasmiy eng kam oylik yozamiz, qolganini qo'lga beramiz deydi. Bugun bu odamga qulay tuyuladi. Chunki qo'lga ko'proq pul oladi. Lekin ertaga kasallik varaqasi, kredit tarixi, aliment, kompensatsiya va eng muhimi pensiya hisobida bu zarar bo'lib qaytadi. Men har doim aytaman, qo'lga berilgan pul bugun yoqimli. Lekin kelajakda sizning huquqingizni yo'q qiladi. Uchinchi tuzoq hujjatdagi mayda xatolarga e'tibor bermaslik. Familiyada bitta harf xato bo'lsa ham, tug'ilgan sanada bir kun farq bo'lsa ham, lavozim nomi noto'g'ri yozilsa ham, pensiya organi savol beradi. Masalan, pasportda O'rinboyev, mehnat daftarchasida O'rinboyev yozilgan bo'lsa, bu bir odam ekanini qo'shimcha hujjatlar bilan isbotlashga to'g'ri keladi. Shuning uchun mehnat daftarchangizni hozir ochib ko'ring, har bir yozuvni tekshiring. 4-tuzoq arxivni kech qidirish. Korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari davlat arxivida, tuman arxivida, idoraviy arxivda yoki voris tashkilotda bo'lishi mumkin. Buni topish vaqt oladi. Ba'zan bir arxiv bizda yo'q deydi, boshqasiga yo'naltiradi. Sizda vaqt bo'lsa, buni xotirjam hal qilasiz. Pensiya vaqti kelib qolgan bo'lsa, har bir kun asabga aylanadi. Endi men aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, o'z ish stajingizni tekshiring. Buning uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portali MyBokDoc.uz soliq ilovalari, mehnat organlari va pensiya jamg'armasi bo'limlari orqali mavjud elektron ma'lumotlarni ko'rib chiqing. Agar siz texnologiyadan yaxshi foydalana olmasangiz, farzandingizdan, ishonchli qarindoshingizdan yordam so'rang yoki davlat xizmatlari markaziga boring. Ikkinchi qadam, mehnat daftarchangizni tekshiring. Ishga kirgan sana, ishdan bo'shagan sana, buyruq raqami, tashkilot nomi, muhr, imzo, lavozim nomi aniqmi? Hammasini ko'ring. Agar familiya o'zgargan bo'lsa, nikoh guvohnomasi kerak bo'ladi. Agar ism yoki tug'ilgan sana bo'yicha farq bo'lsa, fuqarolik holati davlatnomalar organidan tegishli ma'lumotnoma olishga tayyor bo'ling. Uchinchi qadam, eski ish joylaridan ma'lumotnoma oling. Ayniqsa 1990 yillar, 2000 yillar boshida ishlagan bo'lsangiz, korxona hozir bor yoki yo'qligini aniqlang. Bor bo'lsa, kadrlar bo'limidan ish davri va ish haqi to'g'risida ma'lumotnoma so'rang. Yo'q bo'lsa, arxivga murojaat qiling. Ism, familiyangiz, tug'ilgan sanangiz, ishlagan tashkilot nomi, lavozim, taxminiy yillar, agar bilsangiz buyruq raqamlari. Qanchalik aniq yozsangiz, qidirish shunchalik oson bo'ladi. 4-qadam, norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz,
Bugundan rasmiylashtiring. Ish beruvchidan mehnat shartnomasi talab qiling. Oyligingiz rasmiy ko'rsatilishini so'rang. Agar ish beruvchi rozi bo'lmasa, hech bo'lmaganda o'zingizni o'zband qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tish, yakka tartibdagi tadbirkorlik yoki qonuniy faoliyat shaklini tanlash haqida o'ylang. Men bu yerda hammaga bitta usulni tavsiya qilmayman. Chunki har bir kasbning o'z tartibi bor. Lekin umumiy qoida bitta. Faoliyatingiz hujjatda ko'rinsin. 5-qadam chet elda ishlayotgan bo'lsangiz, hujjatlarni tashlab qo'ymang. Mehnat shartnomasi, ish beruvchi ma'lumotnomasi, sug'urta raqami, to'lovlar, patent ruxsatnoma, ish haqi varaqalari hammasini saqlang. Elektron nusxasini ham oling. O'zbekistonga qaytganda kerak bo'lsa topaman demang. Chet eldagi ish beruvchi ertaga yopilib ketishi, manzilini o'zgartirishi yoki sizga javob bermasligi mumkin. 6-qadam pensiyaga 1 yil qolganda emas, kamida 3-5 yil oldin tayyorlaning. Ayniqsa stajingiz murakkab bo'lsa, ko'p joyda ishlagan bo'lsangiz, familiya o'zgargan bo'lsa, arxiv masalasi bo'lsa, oldindan boshlang. Pensiya yoshiga yaqinlashgan ota-onangiz bo'lsa, ularning hujjatlarini farzand sifatida ko'rib chiqing. Ko'p keksalar bunday mayda hujjat masalalarini tushunmaydi yoki uyalib yuradi. Farzandlari yordam bersa, katta muammolarning oldi olinadi. 7-qadam pensiya jamg'armasiga yozma murojaat qiling. Og'zaki so'rash yaxshi. Lekin yozma javobning kuchi boshqa. Agar sizga staj yetmayapti deyishsa, qaysi davr nega hisobga olinmayotganini yozma tarzda so'rang. Qaysi hujjat yetishmayapti? Qaysi tashkilotdan olish kerak? Qaysi norma asosida rad etildi? Bularni bilmasdan turib muammoni hal qilib bo'lmaydi. Agar javobdan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organga yoki sudga murojaat qilish imkoniyati ham mavjud. Men sizga oddiy ro'yxat tavsiya qilaman. Bir varaq oling va ish hayotingizni yilma-yil yozing. Masalan, 1990-dagi 1990 kollej yoki institut, 1990-1992 tuman shifoxonasi, 1990-dagi 2004 savdo do'koni, 2004-2002 yillik Rossiyada ish, 2012-2024 maktab. Har bir davr yoniga hujjat bor yoki hujjat yo'q deb belgilang. Hujjat bor joyi bo'yicha nusxa oling, hujjat yo'q joyi bo'yicha qayerdan topishni aniqlang. Bu oddiy jadval sizga butun pensiya masalangizni ko'z oldingizga keltirib beradi. Agar ish joyi nomi o'zgargan bo'lsa, buni ham yozing. Masalan, paxta tozalash zavodi keyin paxta sanoat bo'lgan. Keyin boshqa korxonaga qo'shilgan bo'lishi mumkin. Arxiv qidiruvida eski nom juda muhim. Lavozimingizni ham aniq yozing, chunki ayrim imtiyozli stajlar aynan lavozim nomiga bog'liq bo'ladi. Ishchi deb umumiy yozilgan bilan elektr payvandchi, shaxtyor traktorchi, tibbiyot hamshirasi kabi lavozimlarning huquqiy natijasi farq qilishi mumkin. Men hech kimni qo'rqitish uchun gapirmayapman. Lekin odamlar haqiqatni bilishi kerak. Yangi tartiblarning mazmuni shuni ko'rsatadiki, kelajakda hujjatsiz staj isbotlash yanada qiyinlashadi. Davlat tizimi elektron, aniq va tekshiriladigan ma'lumotlarga tayanadi. Bu tartib adolat uchun kerak. Kim rasmiy ishlagan, to'lov qilgan, hujjatini yuritgan bo'lsa, uning huquqi himoya qilinadi. Lekin shu bilan birga avvalgi yillarda norasmiy iqtisodiyotda ishlagan oddiy odamlar uchun xavf ham bor. Ana shu xavfni bugun hujjat yig'ish, rasmiylashtirish va tekshirish orqali kamaytirish mumkin. Agar sizda staj yetmay qolsa, bu umuman hech narsa olmaysiz degani bo'lmasligi ham mumkin. Qonunchilikda yoshga doir nafaqa, ijtimoiy yordam, nogironlik yoki boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha boshqa tartiblar bo'lishi mumkin. Lekin ularning miqdori va shartlari pensiyadan farq qiladi. Shuning uchun maqsad shunchaki biror pul olish emas, balki o'zingiz mehnat qilib topgan haqingizni to'liq rasmiy pensiya sifatida olish bo'lishi kerak. Demak, Dokuguri Velmocho sonli yangi tartib atrofidagi eng asosiy xabar shuki, pensiya masalasida yoshning o'zi yetmaydi. Rasmiy staj, to'langan badallar, to'g'ri yuritilgan hujjatlar va elektron bazadagi ma'lumotlar hal qiluvchi ahamiyatga ega. Kim norasmiy ishlagan, kimning hujjatida xato bor, kim chet elda hujjatsiz ishlagan, kim arxiv ma'lumotlarini oldindan tayyorlamagan bo'lsa, aynan o'sha odamlar ko'proq xavotir olish kerak. Kim rasmiy ishlagan, oyligi ochiq ko'rsatilgan hujjatlar joyida bo'lsa, xavf kamroq, lekin baribir tekshiruv zarur. Men sizga bugunoq 3 ishni qilishni maslahat beraman. Mehnat daftarchangizni ko'ring, elektron stajingizni tekshiring, eski ish joylaringiz bo'yicha ma'lumotnomalarni yig'ishni boshlang.
Agar ota-onangiz pensiya yoshiga yaqin bo'lsa, ularga yordam bering. Bir kunlik e'tibor kelajakda bir necha yillik muammoning oldini olishi mumkin. Sizningcha bunday tartib adolatlimi yoki oddiy odamlarni qiynaydimi? Fikringizni albatta izohlarda yozing. Agar sizda shunga o'xshash holat bo'lgan bo'lsa, tajribangizni boshqalar bilan bo'lishing. Videoni foydali deb bilsangiz, like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki pensiya masalasida kech qolgan odam eng ko'p yutqazadi.